Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan mitoz bo'linishda ko'pchilik abituriyentlar xato qiladigan masala haqida gaplashamiz. Hozir ko'ramiz. Undan oldin biz mitozda qisqacha to'plamlar haqida ma'lumot berib o'taman. Xo'p, mitoz bo'linish biz bilamiz. Xromosomalar to'plamini 2 n to'plamdan 2 n to'plam hosil qiladigan yoki n to'plamdan n to'plam hosil qiladigan bo'linish usuli. Ya'ni jinssiz ko'payishning asosi mitoz bo'linish yotadi. Xo'p, endi nima bo'ladi desa, mitoz bo'linadi ikki qismga, ya'ni ikki bosqichga bo'linadi. Birinchisi interfaza bosqichlari, keyingisi mitoz bosqichlari. Ya'ni mana bu mitoz sikli edi. Bu mitoz bosqichlar. Xo'p, interfaza bo'linadi qanday xillarga desa, G1, S и G2. A mitoz bosqichlari desa, profaza, metafaza и anafaza va telofaza bo'linadi. Endi G1 da to'plam qanday bo'ladi desa, agar u organizm diploid to'plamli bo'lsa, 2 N 4S, 2 N 2S bilan boshlanadi. 2 N 2S bilan. Sintezda DNK 2 hissa ortish hisobiga 2 N 4S bo'ladi. Ha, G2 da ham o'zgarmaydi, 2 N 4Sligicha. Profazada ham 2 N 4S, metafazada 2 N 4S, anafazada 4 N 4S, a telofazada esa 4, ya'ni 2 N 2Slik to'plam qaytadan tiklanadi ikkita. Xo'p, abituriyentlarda xato qiladigan joyi nimada desa, abituriyentlar xato qiladigan joyi har doim profazada 2 N 4S, metafazada 2 N 4S, anafazada 4 N 4S bo'ladi deb o'ylaydi. Endi shu yerga bitta savol qo'yamiz. Bu qanaqa savol desa, mitozning qaysi fazasida, ya'ni mitozning qaysi fazasida to'plam N 2S bo'ladi degan savol qo'yamiz. Shu yerda abituriyentlar ko'p xato qiladi. U yerda misol uchun ko'rsangiz, bu yerda hech qanaqa 2 N N 2Slik to'plam yo'q-ku. Ha, lekin bu bo'ladimi desa bo'ladi. Qachon bo'ladi desa, bu yerda qoida bor. Qachonki bo'ladi, agar mitoz bo'linayotgan hujayra boshlanishi, ya'ni boshlanish, ya'ni boshlanish bizda qaysidan boshlanyapti? G1 dan boshlanyapti. G1 dagi to'plam NS bo'lsa, ya'ni gaploid to'plamdan boshlansa, bu gaploid to'plamli hujayra bo'lishi mumkin o'simliklarda mikrospora, to'g'rimi? Mikrospora agar NSlikda bo'linyapti. Bo'linyapti. Mitoz usulida bo'lingandan keyin yana NSli hujayralar hosil qiladimi? A endi mikrosporani bo'linishida o'sha fazalar bo'laveradi. G1, sintez, G2, profaza, metafaza, anafaza, telofaza bosqichlar bo'laveradi. A endi shunda NS bilan boshlangan, N2S bilan DNK 2 hissa ortdi. A endi bo'lyapti N2S bo'lyapti. Mana bu profazada ham N2S bo'lyapti, metafazada N2S bo'lyapti, anafazada endi 4 N 4S emas, balki necha bo'ladi? 2 N 2S bo'ladi. Bunda esa NSli to'plam yana qaytadan tiklanadi. Demak, biz mitoz bosqichlarida va interfazada bo'ladigan to'plamlar qachonki bu to'plam asosli, ya'ni o'rinli bo'ladi, dastlabki to'plam diploid to'plamli hujayradan boshlanganda. Endi faqat gaploiddan boshlanmaydi, balki 4 ndan boshlanishi mumkin, 3 ndan boshlanishi mumkin, 6 ndan boshlanishi mumkin. Shunda o'zidan o'zi o'zgarib ketaveradi. Va masala DTM savollarida ham juda ko'p tushadigan, misol uchun ma'lum bir o'simlikni, misol uchun aytaylik, makkajo'xorida. Xo'p, makkajo'xorida, mana makka yozaman. Makkajo'xori. Makkajo'xorida, xo'p, endosperm. Xo'p, necha bo'ladi desa, 3 nli bo'ladi endosperm. Makkajo'xorini enida 10 ta bo'lsa, 2 nida 20 ta, 3 nida aniq 30 ta bo'ladi-da. 30 ta bo'ladi. Va shuni makkajo'xorini endosperm mitoz bo'linishining anafaza bosqichida to'plam qanday bo'ladi? To'plam qanday bo'ladi? Va ulardagi jinsiy xromosomalar sonini toping desa, to'plam 4 N 4S emas endi. Bu xato bo'ladi. Chunki boshlanishi nimadan boshlanyapti? 3 N dan boshlanyaptimi? Demak, bunda to'plam 6 N 6 S bo'ladi. Endi bu yerda o'sha paytdagi xromosom, umumiy endospermdagi xromosomalar, jinsiy xromosomalar soni nechta desa, qarab turinglar. 3 N bo'lganda 30 ta bo'lsa, 6 N bo'lganda nechta bo'ladi endi? 60 ta bo'ladi. Mana bu oldida turgan 6 soni, 6 soni jinsiy xromosomani bildiradi. Va 60 dan 6 ni ayirsam 54. Bu autosomalar soni. Yana bir boshqa darslarda ko'ramiz. Autosoma jinsiy xromosomalarni ajratishdi. Bilganlar bo'lsa, yaxshi. Xo'p, demak 6 nima desa, endi bu 6 jinsiy xromosomalar hisoblanadi. E'tiborlaring uchun rahmat.